barchalariga aziz vatandoshlar, aziz kuzatuvchilarimiz, Toshkent shahri Toshkent avtovokzalidan UzAvtoTransservis korxonasiga tegishli bo'lgan yuk rusumli avtobuslarda Toshkent shahridan to'g'ridan-to'g'ri Rossiya Federatsiyasining bir qancha shaharlariga, jumladan Moskva shahriga avtobus qatnovlarimiz yo'lga qo'yilgan xabaringiz bor. Mana avtobuslarimizning navbatdagisi yo'lga chiqib ketish uchun tayyorgarlik ko'rmoqda. Hozir Toshkent avtovokzali xodimlari tomonidan avtovokzal hududiga so'nggi tekshiruv o'tkaziladi va shundan keyin avtobuslarimiz harakatga otlanishadi. Aziz vatandoshlar, siz ham Toshkent avtovokzalidan biz bilan qonuniy davlat reyslarida ketishingiz mumkin bo'ladi. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, hech qachon adashmasdan biz bilan 865 ming so'm evaziga safaringizni davom ettirishingiz mumkin. Hozir bizga qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarga ega bo'ling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling aziz vatandoshlar. Avtobusimizni kuzatib turamiz.